Texnika ishlatadigan biznesmenlar, tadbirkorlar. Buxoro Roat Star Trans filialida, Buxoro filialida avtosamosval FAV Tiger V modelidan baquvvatlashtirilgan kuzovda, kuzovlarning tagi hamda metallari baquvvat, 100% gaz tushadi. Ko'rib o'tishlaringiz mumkin, 160 ot kuchli samosval, gaz tushadigani. Xohlasangiz, tashrif buyuring yoki pastdagi raqamlarga murojaat qiling. Bemalol furgoni ham mavjud, shassilari ham mavjud. Xohlagan variantingizda o'zingiz benzovoz, vodovoz yoki furgon, бортовой qilib ishlatishingiz mumkin. Спальный si ham mavjud. Aziz do'stlar, eng asosiysi, narxlari hamyonbop, qulay. Kredit asosida xarid qilsa ham bo'ladi. Xohlasangiz, boshlang'ich to'lov evaziga noturar bino yoki boshlang'ich to'lovga arzigulik texnikangiz bo'lsa, залог ga qo'yib, bemalol bosh to'lovsiz xarid qilsa ham bo'ladi, aziz do'stlar. Обзор lari kanallarimizda mavjud. Narx bo'yicha qiziqqanlar murojaat qiling yoki tashrif buyurib kelib ko'rishingiz ham mumkin. Avtofurgonlar va shassilar, xohlasangiz, apparat motorligi bor, 130 ot kuchi, 160 ot kuchidan iborat, gaz tushadi va dizel tanlamaydi. Bu kichkina shassilar esa umumiy og'irligi 4,5 tonna, 2 litrli turbina motor bilan jihozlangan, aziz do'stlar. Xohlagan variantda xarid qilib ishlating. Bizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Yangi yangi texnikalar va yangiliklar, bundan tashqari o'z ish faoliyatingizga qarab texnika va siz ishlatadigan texnikalar uchun motor moylari, shinalar va diskalar ham O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bilan xarid qilishingiz mumkin.